Har bir gul o'z bog'ida chiroyli, har bir gul o'z vatanida qadrli. Lekin shunday taqdir egalari borki, ular o'z vatanidan yiroq bo'lsalarda, qadr qiymatini, iforini, iymonini, asliyatini yo'qotmagan bo'ladi. Bugun biz ana shunday ayollar yoniga boramiz. Assalomu alaykum. Bu Ayol brilliant ko'rsatuvi Milliy telekanali. Biz boshlaymiz. Telegram manzilimizga salkam yarim yil avval kelib tushgan xat ko'zimizga tushdi azizlar. U xatni bir necha bor yozishgan va kim yozdi degan savolga javobni biz mag'rurlanib aytishimiz mumkin. Maktabgacha ta'lim tashkilotining mudirasi bizga yozganlar va bugun biz bog'cha opalari orasidan qahramon izlamaymiz. Unda kim deyishingiz mumkin. Hozir birgalashib ushbu savolning javobini topamiz. Demak, bugungi manzilimiz 334-sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti va bugungi qahramonimizni biz izlamaymiz. Nima uchun deysizmi? Hozir bir bilasiz. Oy, mumkinmi-kim bu? Ochiq ekan. Kim bor? Assalomu alaykum. Nega meni kim valdiz? Yaxshimisiz? Marhamat. O'chirishingiz mumkin. Milliy telekanali Ayol brilliant ko'rsatuvi. Biz bugun qahramon izlab kelganmiz. Siz kimga ovoz berasiz? Endi bilmadim. Bilmaysizmi? Kelishib, qizlar bilan gaplashib, fantasiyaga ovoz beramiz. Xo'p, xo'p, rahmat kattakon. Mudirani xonalari qayerda? Chunki biz ko'rsatuvni boshlashdan avval ularga uchrashishimiz kerak. Yo'l ko'rsatasiz, yuringlar. Shu yerda xonalari. Assalomu alaykum, mumkinmi? Milliy telekanali Ayol brilliant ko'rsatuvidamiz. Bizga nomi kelib tushgan ekan sizni tashkilotingizdan. Qaysi xodimingizni qahramon qilib olib ketishimizni xohlardingiz? Bizada hamma ayollar, pedagoglar, xodimlar, ishchilar, ayollarning hammasi brilliant. Nima desam ekan? Altibayeva, Qizilgul Baltabayevna degan bir xodimamiz bor. Ular oshxonada faoliyat ko'rsatadilar. Lekin oshxonada ular kelganlaridan beri juda ham fayz, ozodalik, ovqatlar rang-barang, farzandlarimiz juda ham xursand. Men shularni tavsiya qilgan bo'lardim. Shu tashkilotni vijdoni desam ham xato bo'lmaydi. Ular ayniqsa o'zga yurtdan, mana qo'shni davlatlardan kelib, shu poytaxtda. Qaysi davlatdan kelganlar? Bular o'zi turkman qizi. Ishlari bilan, mehnatlari bilan hammaning mehrini qozongan ayol. Izlanadilar. Keyin kelib men bilan tortishadilar. Bugun men buni qilmoqchiman. Menga men masalan ozgina olib bering shuni narsa deb men bilan tortishadilar-da. Shunaqa ham bo'ladi. No, lekin faqat ishni xayollari shu bolalarga yaxshi taom pishirib bersam, farzandlar shu yerdan rozi bo'lib ketsa deb. Bu tashabbus faqat mendan chiqmadi. Bu tashabbusga sizlarga murojaat qilishimga sababchi o'zi aslida farzandlari kelayotgan ota-onalar. Ota-onalar keladi. Farzandlarimizga sham yakshan kuni ham ishlasanglar kelishni xohlayapti. Chunki siz gulapamdagi ovqat qila olmayapsiz, kashalar o'xshamayapti, kotletlar o'xshamayapti deb kelyapti. Menga menyu bering, o'sha qanaqa qilinglar, o'sha nima masalligini qanaqa qilib pishirib beringlar, zo'r qilib bersam ham yoqmayapti degandan keyin o'zimda shunaqa paydo bo'ldi. Shunda siz bizga murojaat qilgansiz, to'g'ri tushundimmi? Men murojaatim ota-ona va bolalarni tashabbusidan, nomidan chiqdim. Shunaqangi toza ozodalik e'tibor qilinglar. Kelganlaridan beri adashmasam 4 ta kastrulka alishtirdik. Shunaqa ishqali uralar teshib qo'yibdilar. Toza bo'lsin debmi? Juda ham ozodalikka. O'sha mana bu sim shotka bor, alyuminiy shu kastrulkalarni hozir nabodo agar ko'rsanglar ham e'tibor berasizlar. Hozir do'kondan yangi olib kelib, plitaga qo'ygandek asringlar. Keyin hamyon tozalaganlardan hech keyin hech kimni kirg'azmaylar. Oyog'imizni yechib kiramiz bahilalarda. Har kuni generalni qilarlar. Rahmat Allohim deytaman shundoq menga xodimni yo'liqtirganiga, shunaqa xodim bilan ishlayotganimga. Men o'zimga shu xodimimdan qancha o'zimga nima deydi?
tarbiya oldim. Demak, ayol kishi hamma joyda ayol kishi bo'lishi kerak. Demak, opajon ruxsatingiz bilan agar ovqatlarni, taomlarni tayyorlab bo'lgan bo'lsalar, biz sekin oshxonaga, endi jo ichkariga kirib olishimizga ruxsat berilmasa kerak, endi aytyapsiz-ku, oyoq kiyimlarni yechirib deb. Bitta-ikkita yigitlarimizni kirgizib yuboramiz-da, sekin anovi kadrlarni olib chiqishlari uchun, lekin o'zlarining xabarlari yo'q-a? Bu hayajon, shu hayajonni o'zi his qilsin birinchi. Haqiqatdan. Haqiqatdan, ha, hech kim bilmaydi. Oh, o'zim hayajonlanib ketyapman, ko'ramiz. Hozir endi bilib ko'ramiz nima bo'ladi. Ruxsat berasizmi? Ruxsat, mayli. Rahmat kattakon. Oshxonaga yo'llayotgan biz bolajonlarni ko'rib qoldik, dars o'tishyapti. Lekin, salom berishlarini. Lekin menimcha ulardan fikr so'rasak ham yaxshi bo'lsa kerak. Haqiqatan, qizil gulopani qo'llari shirin, lekin bolalar aldanmaydi. Assalomu alaykum. Xormanglar, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum bolajonlar. Va alaykum assalom. Nima yedinglar nonushtaga? Qashay edinglarmi? Shirin ekanmi? Yo shirin emasmi? Daryoli non yedik, qashay yedik. Bog'chani ovqatlari yoqadimi sizlarga? Qizil gulapan tanisizlarmi oshpazilarni? Yaxshi opamilar. Nima shirin ovqatlar pishirib beradilar? Qaysi ovqat eng yaxshi ko'rganingiz? Lag'mon. Lag'mon? Men ham lag'mon yaxshi ko'raman. Ey jonim, siz nima ovqatlarni yaxshi ko'rasiz? Qasha. Qasha? Oshna. Oshnami? Ladis. Kotlet. Kotlet yoqadimi? Qaysinisi? Balolimi yo go'shtlimi? Balolli. Bizga maqtashdi baliqli kotletni. Juda ham mazali deb. Siz ham yeting jonim. Sho'rva. Sho'rva yoqadimi? Mana sho'rva yaxshi ko'radigan bolalar ham bor ekan. Opajon, ismingiz nima sizni? Mahmuda. Siz bu yerda bog'chapasiz? Qizil gulapa haqida ozgina ta'rif bersangiz. Mana shu bolalar uchun ertalab tongdan kelib kechgacha shu bolalar uchun shirin-shirin ovqatlarni tayyorlab beradi. Hech qachon mehnatini ayamaydi. Juda ham pokiza, juda ham aqlli, juda ham oilaparvar ayol. Birinchi bo'lib ovoz beraman shu ayol uchun. Rostdan. Boshqa bog'chapalar agar ovoz berish kerak bo'lganda-chi? Yo, men baribir shuni tanlardim. Qizil gulapani. Qizil gul tanlayman. Demak, biz adashmayapmiz, to'g'ri yo'ldamiz. Bunaqa bog'chaga kelganda odamlar qanaqadir shu shirin xotiralari, bolaligi yodiga tushar ekan. Biz oshxonaga ketyapmiz, shuning uchun maxsus kiyimlar bilan bizni siylashdi. Qahramonimizni xabarlari yo'q. Tekshiruvdan deb o'ylasalar kerak, hoynahoy. Keling, sekin kiramiz. Assalomu alaykum, xormanglar. Yaxshimisizlar? Tinchmisizlar? Bezovta qilib qo'ymadingmi? Biz Milliy telekanalidanmiz. Ayol brilliant ko'rsatuvi. Ayol brilliant ko'rsatuvi. Brilliantlar charchamayapsizlarmi? Biz uzoq ichkariga kirmaymiz. Sizlarni chaqira qolamiz, chunki baribir bu yerda bolalar uchun taom tayyorlanyapti. Qizil gulapa kim? Sizmisiz? Mumkinmi sizni? Sizni taomlaringizni dunyoga dovroq doston bo'lib ketganda xabaringiz bormi? Sizni hamma yaxshi ko'rar ekan, xabaringiz bormi bunda? Ha, bor. Bolajonlarimiz sevadi. Ovqatlarimizni, o'zlarimizni kelib doim rahmat aytishib ketadi. Sizlar birga ishlaysizlar, a? Nima ish qilasizlar sizlar? Biz poverlarimizga yordam beramiz. Yordam berasizlar. Qahramon qilib kim bo'lib ketishimizni xohlaydilar? Biz shu Qizil Gulli, Altaboyeva Qizil Gulli xohlaymiz. Hamma narsa tomonidan, hamma narsa oilaviy, sharoit ishlashlari. Opajon, sizchi? Men shu port yordamchisiman. Qizil gulga ovoz beramanman. Sizni biz Milliy telekanali Ayol brilliant ko'rsatuviga qahramon qilib olib ketsak, qarshi emasmisiz? Kutmayman. Bilamiz, kutmaganingizni. Yo'q. Nega yo'q? Rahbarimiz ruxsat bersam mayli, roziman. Rahbaringiz ruxsat bermaydilar, bilasizmi nimaga? Chunki ko'rsatuvimizga ayni rahbaringiz murojaat qilganlar. Ha? Aha. Tushunyapsizmi, sizni qanchalar yaxshi ko'rishadi? Xursand bo'ldim, rahmat. Kutmayandim lekin. Maskan olib gapirsalar bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Go'lya Baltavayevna.
لر بیشتم. مخواهی جام من گپرام. بله من. کت مگن میدیز؟ یا کت مدم. نمیگه کت مگن دیز. رهبری سازشون جالی قدرلاش لرن بله ماست میدیز یا کی؟ رهبران ماست بزرگ خواجانم بزرگ هم آناتک. سس؟ ایال بریان کورساتونه کخرمانی سس. باز بلند کیت هستی؟ کیت. رخصت بیارشته. حاضر کیت هم از من. حاضر کیت هم از. اوقاتلارم چی؟ بالالارم چی؟ بول ارنا ما خلی ابتدی بیارده اوند. یادم ترم. اما نسنت ایار کو؟ زعاتوف کلا بارم؟ خلا نسنت ایار. اما نسنت ایار. منا یادم بیارم از کت ترم از اور نیز بلند ترم است که حرکت کلام از دیش ول. آنها. یعنی بیت قایت ارواری؟ حقیقی برلند ایالسز بر آواز نه آواز بیرم از خره من یعنی من میمیم چپ کتی اندی یوریم بیتن تیس چپ کتی لگه بتا گیده قام ایلگی شون چه آدم مختب ترگنده بز خنده بولرکن دیشمز نا اورن منم چه بز خممز ایشانمز تاام لریز جده هم شرن لگیگه و وعده بیرسلم با لاج قامیدم اوزیل قرب قلب قوات لب درستلر و رخصتی لر بلند قرسکت لری لس هداس آسده بس کتی رحمت سلرم رحمت رحمت قرسلیل یوغه رحمت صاف بلیل چرچمیل کورساتو مزگی خوش کلیف سیز اوزیز یقندن تانشتر سیز من Алтыбай و Қызылгүл باش آشباز بول پیشلی من یاشم 48 دم ایلاوی من 3 ده فرزندم بار özüm ترکمن من ترکمنستان دم من özüm کچون دن بیر اوزبیکستان دیشی سیز 2014 یل ده تاشکند که کپ قالامز ادمزین اشی شده بولن اوچون شده اشلیدیلر اوز اصل متخصص لگیز نمه؟ Özüm mütəxəssisliyim yox, okumaram mən. Məktəbdən ki, okumaram mən? Məktəbdən ki, okumaram mən. Oqat pişirişinə qayırdan orqan gəlsiz? Turmuş ortam, cüdəm yaxşı görəd, oqat pişirişim. Daim yanıda yardan verib, yandan nimiyyətdə köz məsələ. Siz su şef boğana gəlsiz, də? Turmuş ortağı şef boğur, siz isə su şef. Yardan pişir boğana mən. Şunun arqasına qızıqıb, شو سخا یوتیب کت کن قیم مم مگه من نمودم چه از عموما اشکی چکش که قرار قلیانسیز تند بیت بزنم چه تلف کاراسم هیچکی من بوم مگه کب کنچلیکلردن یوتیم من یکیلیک شو کب نرسن اول کسل بوم میدم دنکی ایرم شو اشلسن بر کالیکتیفت سل بوسیم بزن چالگی سن چالگ میمیت درسن دیامانه ده اشیا چکم من کسالیکتن وقتم دیدیس کنکه کسالیک. این دب زاکیشلاق جایلر ده یاشامز مدرسه مالکارمز یر شدیگلر ده پلام چپ دامندن اپراتی بولامان شمالشتن. بالر ازیاش نیچیده؟ کاتا اولم 28 یاشده. کب کتیک. شتنی ورم بر. الله خیلی سرچکر. ترکمنستان ده یاشتلر. بالالر نه حقن اوغر لعنت کنلر بولی ابد. این شو آش خونه دیم. گوش که ما بقالی دیم اون ما سیزیس اکسینچه. بو اون بزگه تغره کل باید میگه یوقار راق نه اون آلب کل بیرین. شکرم از یتیش می ابد. یه نه گوش آب کل بیرین. بگن یه نه کپراق مخش من. از گن یه نه گوشتام کوش بیرین دب. سیز اکسی یه نه تنها بقالر کن سیز. بالالر سالم اوقات بیش کرک. Şükünəm, köp nərsələr məxsulatla geləndəyəm, özüm tekşirəm mən. 200 də bala mənim başımda durad də, mən boynumda də. Rəhbəriyyətimizdən şunərsən talabam edəmə. İşdən ayrılıb qalışdan qorxmıyısın? Yox, mən qorxamam. Xalal mexnətim bilən, xuday şükür, yüzüm yarıq. Bu yerdə icarədə durasılarmı, yox ki, o yüzlərə? İcarədə duramız. Uğurlik xanətlər bələyəbdi də, ab çıxıb, satıb, ibarışı yəbdi. Onların rızqını kesib, özünün faydası ki, kesibdi. Bəlkim, bəlkim, mən şuna qəbul işim mümkün deməyəb mən. Siz həm şu iş ki, qol ürgənizdə xazır, bir uyliyib, ab qoyan bələrmə deyiz? Avala, həməmzə Allah insafımızı, imanımızı mükəmməl edə bilsin. Həməmzdən bala çaka bar. Bu nərsədən mən qorqamam, mən özüm musabırdım mən. Mən Allah bir oturan
Xo'jayinim bir o'tiribdi. Men birov bolalarim rizqini olib, erta bu narsani savol-javob bor. Farzandlarim bor. Birov rizqini farzandlarimga yetirish o'zimga ravo ko'rmayman men. Xudo beran rizq nasibami shu kunniki gunga shukr etib yashayman. Mayli kam bo'lsin. Mayli kam yemiz. Sabr tushuncha. Musofir yurtda yashashni qiyinchilik tomonlari ham bormi? Safar yurtta kınçılık var. Tanama ana 2 yıl oldu karantinden beri ben körmeye barmayan ben. Doğrusunu açsam özü anam ki baranım dayam. Köpürsem 2 gün yürümen lekin Özbekistan'a cüdayam örgen gelmen. Taşkent'in donunu yiyen kuşam ketan mıydı deyem man aytıladı. Lekin doğrusunu açsam ya sevemem. Özbekistan'ı bilmedim indi. Doğrusunu açsam şu Taşkent'ten vatan etib şu Türkmenistan'daki ballarımıyam, nevərələrimiyam alıp gelip, fərzəndlərim həməsini bağrımda, yanımda saklaş mənim üçün bittəş arman var. Yakında anam bir poçkasını verib koydu. Cüda bir ölümdən kaldı. Onu bittə özüm biləmə bittə Allah bilədi. Çizdən nümalı oldu kədə Allah. Dayıcam şu ata anamızı bizləri arman etib qoymasın. Dünyada həmə nərsə boladı. Ləkin, ərtə bizə özümüzü keçirib bilmədirəm, xatdağa yol qoymasın dəb Allahdan sorumuz. Bortamonda ona vatan, bortamonda non tuz berəyətkən, yana bir vatan. Şü. Ləkin, orada mənə şunday sarsan buluşam, mənimcə asan bulmasa kerek. Asan olmaz. Turmush o'rtog'ingiz O'zbekiston fuqarosi, shunaqa? O'zbekiston fuqarosi, Buxorolı. Siz o'zingizni qaysi vatanni ayoliman deb hisoblaysiz? Endi nima siz? Qayerda tuzni yesan, qayerda turmush o'rtog'im? Sevaman turmush o'rtog'im, shu uchun ham o'zimni o'zbek ayol deb hisoblayman. O'ziga qarab yuradigan ayollar sarasidanmi siz? Yo'q, uni tan olaman. Men u narsa vaqt ajratmayman. Ochishlar mumkin. Öz icarada oturadı, bu her gün salon baradı, günde xilmə-xil köynək yedi, deyən gəb sözdən qorqamam mən. Qızıl Gülöpa, aylığınız qancə? Alimiz, xudaya şükür, 1,040,000. Özgərişkə, təyyar mısınız? Təyyar mısınız? Qaysı rəngdə umuman ləbas kiyməgənsiz? Həmən rəngdə kiyəmən. Kiyəgənsiz, hə? Demək, bugün qiyinçilik tudurmasa kərək, rəng tənləş bilən. Çünki bugün biz siz bilən, baytaxtımızna, yurtımızna en maşğur dizaynerlərdən biri, Gülçiray Opan aldıqı təşrif bürgənmiz. Uş bu ateliyədə sizni didingizgə, yaşıngizgə və təşqi qorunışıngizgə mas bolgən gozəl ləbasını tənlə birişədi. Ana undan son yəsə, gozəllik salonu gəbələmiz. Tayar mısınız? Tayar mı? We'll be right back.
özüm yaşlımı istedim. Bunda çırağıyla çıkardım, oylamadım, kütmeyendim. Özüm nazi 15 yaşar kız da siz oturma. Ko'rsatuvimiz qahramoni Qizilgul opa. Juda ham ochilib ketibsiz. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat. Yaxshi. Nega a'lo daraja? Xon, xomushga o'xshaysiz. Tinchlikmi? Yo'q, a'lo. Yaxshimi? Yoki makiyajingiz yoqmadimi? Yo'q. Juda ham yoqdi. Barakat topsin professional qizlarimiz. Juda ham yoqdi. Men kutmagandim bunday ochilib ketishimni. Men kutgandim. Albatta, o'zingiz shunday ham chiroyli edingiz. Biz sizga hozir yana ozgina ko'rk berdik, xolos. Nimagadir shu ko'zingiz qizarganda shu uchun tushunmayapman, nima bo'ldi ekan? Balki sizga ko'yingiz ranjitgan nimadir holat bo'ldimi? Xursandchilik. Hammasi joyda. Kayfiyat joyda, a'lo darajada, Alloh. Sahnalashtirilmagan ekanmi? Yo'q, sahnalashtirma, haqiqatan ham. Ertalab uydan chiqayotganingizda xayolingizga kelganmidi? Yo'q, uydan chiqayotganimda xoyma kelmagan. Xonada ham kutmaganman, surpriz bo'ldi bu xodimlarimizdan, rahbarimizdan. Ushbu go'zal ko'rinishni Milliy telekanali Ayol brilliant ko'rsatuvi ijodkorlari va hamkorlarimiz Gulchiroy ateliyesi hamda Laylibonu Jo'rayeva tomonidan qabul qilib olasiz. Rahmat. Salom, rahmat. O'zim jonim opam. Birozgina kayfiyatingiz qorg'un ko'rinyapti. Yo'q, yaxshi. Shunga ozgina ko'nglim to'lmayotgandek tuyulyapti. Men buni to'g'irlash ilojisini bilaman. Bilasizmi, nima qilamiz hozir? Hozir siz bilan hamkasbingiz oldiga boramiz. Menimcha o'sha yerda kayfiyatingiz yana ham ko'tariladi. Nima dedingiz? Rozimisiz? Qaytib boramizmi? Nima ketib bo'ldi? Demak, bizni oldimizda yana bir mas'uliyatli vazifa bor hozir, ya'ni kim qahramonimizni ish joylariga qaytib olib borish. Hayajonlanyapsizmi yoki yo'q? Albatta, hayajon bor. Boya kutib turamiz deyishgandi, menimcha hamma sizni intizorlik bilan kutyapti. Juda kech bo'lib ketmasdan yo'lga tushaylik. Ketdik. Tayyormisizlar? Milliy telekanali Ayol brilliant ko'rsatuvining bu galgi brilliant qahramoni Qizilgul xonim. Hayajonlanyaptilar. Natijalarga yoqdimi? Ortiqi bilan. Kimda qanday fikr mulohazalar bor? Nega yig'layapsiz? Sevinch ko'z yoshlarim. Nima uchun? Gul opamlarni yaxshi ko'raman de. Yaxshi ko'ramiz deyaptilar. Siz nimaga yig'layapsiz? Yo'q, yig'lamayman. Juda ham xursandman. Gul opam uchun juda ham xursandman. Juda ham biz kutmagan darajada juda ham go'zal. Rosa chiroyli bo'lib ketdi. Rahmat, opa. Ой, мен жуда ҳам севинчим ичимга сиғмай кетиватди. Жуда ҳам хурсандман. Бу Гулайхонни ҳамма меҳнатларини ҳосил деб ойлайман. Гулайхон жуда ҳам шунақа бриллиант аёлга лойиқлигиз шунақа билинди. Сизга ҳам роза раҳмат. Шунақа чиройли қилиб кепсизлар. Ёшартиряпсиз Гуляни. А ўзи ёшлар-ку. Қарой, бу ерда вот сколько девочек тут плачут. Вы почему плачете? Что случилось? Потому что она у нас и так красивая была, но очень красивая стала, чтобы жизнь у нее красивая была. Гуля, мы гордимся тобою. Рахмат. Живи и радуйся жизни. Рахмат, сладкая, как так? Рахмат, я таким канал, как ты рада.
Manimcha, to'g'ri siz oldingiz kelganim yaxshi. Opajon, mana bizga maktub yollayotganingizda ko'rgansiz qahramonlarni, to'g'rimi? Ko'rsatuvimizni ko'rgansiz. Xodimingizni shu darajada chiroyli bo'lib ketishini kutganmidingiz? Yo'q, avvalambor rahmat hammangizlarga. Men hozir lol qoldim. Bizda ishlaydigan xodim Qizilgul Zolushka bo'lib ketdilar. Rahmat sizga. Opog'oy bo'lib ketdilar. Juda ham chiroyli hamma narsa. Kiyimlar, bu prichoskalar, bu makiyajlar yana ham yoshartirgan. Shundoq bir yil brilliant ayolimiz bor ekan, bilmagan ekanmiz. Baribir ayol o'ziga qarash kerak. Shunaqangi ochilib yurish kerak. Men lol qoldim. Sizlarni san'atingizga, mehnatingizga qoyil qoldim. Rahmat. Juda chiroyli kostyumlari, mana bu bilizovi ko'ylaklari, prichoskalari turk ayollariga ham o'xshab qoptilar, lekin baribir juda ham go'zallar qizlar. Juda ham. Rahmat sizlarga. Kechirasizlar. Shu qizcha sizning qizingizmi? Boshida sizga gul ko'tarib kelatdi, ko'rmay qoldingiz hayajondan. Nimaga yig'layapsiz? От радости просто. Просто что? Ты не ожидала, что мама такая прекрасная, красивая, как королева? Да. Скажи свой. Мама и так была очень даже красивая. Сейчас прям как Золушка. Biladsizmi, ikkita o'g'ildan keyin, menimcha, bitta qizli bo'lgansiz, to'g'rimi? O'g'illar baribir boshqacha ko'z bilan qarashadi onaga, qizlar esa umuman boshqacha ko'z bilan. Qanaqa ko'z bilan? Andoza, namuna oladigan inson sifatida qarashadi. Hozir qizingiz siz bilan menimcha mag'rurlanyapti. Ты гордишься мамой? Да. Скажи это сама. Я горжусь мамой. Моя прелесть, не плачь. Bitta chiroyli qarsak bo'lsin. Plakatlaringizni qaranglar, brilliant ayol. Voy voy voy. Marhamat opajon, guldastalarni armog'on qilishingiz mumkin. Sizga zuhmat bilan katta kun. Mayan tilakni. Tabriklashinglar mumkin. Assalom azizam. Rahmat. Ayolning xunligi bo'lmaydi-yu, eng go'zalisiz. Tabriklayman. Sizlar ayam bo'lsin shu brilliant ayollar. Rahmat katta. Sog salomat bo'ling. Rahmat qizlar hammalaringiz. Malika salonga borib, har doim shunaqa go'zal bo'lib yuring, brilliant. Sizlar ham shu gun tanlaganlaringizga katta rahmat. Sizni ishlaganimga xursandman sizlar. Shu nimalar Права герцога. Принцесса. Рахмат. Королевой стала, да? И так и королевой была. Аккуратно мы тут. Все, королева она теперь нас не замечает, простых людей. Да. И так и говорит, на завтра, говорит, на работу не выходить, не хочется так. О, а как же дети? Детки, как вам ваша любимая Кызылгуляпа? Самая красивая. Тмын джуэнэм. Ёх ты ляма? Джоли. Красиво. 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 Вы красиво мы? А джуэнэм? Джоли. Ассалам. Сызгэчи, сызгэм ёх ты мы? Да. Кана каринчи? Mana shu qirolichani qo'llardan har kuni ertalab tushlikka va kechki ovqatga ovqat iste'mol qilasizlar. Tanitinglarmi? O'zim o'rgilay sizlardan. Men endi sizlarni bir-biringizdan ajratib turishga ortiq haqqim yo'q. Biz o'z oldimizga qo'yilgan maqsadni o'ylaymanki, to'laqonlik amalga oshira oldik. Sizlarga yoqqan yoki yoqmaganini, qoniqtirgan yoki qoniqtirmagan ushbu holatni qarsagilar orqali bilib olishimiz mumkin. Kattakon rahmat, marhamat. Qizilgul opa, siz hamkasblaringizni oldiga borib, bemalol suhbat qurishingiz mumkin. Biz esa hurmatli xonimlar va janoblar degimiz kelyapti, chunki qirolichalarning oldida boshqacha so'zlashni o'zi umuman imkoni yo'q. Siz bilan bor yo'g'i bir haftaga xayrlashamiz. Lekin bir narsani unutmang. Navbatdagi qahramonimiz aynan siz bo'lishingiz mumkin. Biz bir haftadan so'ng Milliy telekanalda Ayol brilliant ko'rsatuvida sizlarni intizorlik bilan kutamiz. Hozircha esa xayr.